bo'lmadi, holatingiz qiyin. Mana shu nastoykani malham o'sha shu aytib bergan qaynoq suv sovutilgan. Unchalik sovuq emas. Qaynoqdan pastroq, sovuqdan balandroq. Shu limonda yarmini yoki 3 3dan 1 bo'lagini kesib, shunaqa qilib ichilsa juda ham yaxshi. U nafas yo'llarini tozalashga juda ham yaxshi foyda beradi. Shu grippni oldini oladi deb aytdik. Yurak tonusiga juda ham yordam beradi. Qon tomirlarini juda ham baquvvatlaydi. Hammasidan ham allergiyaga qarshi kurasha oladi. Mana shu allergiyasi bor allergiyasi borlarga ham juda ham yaxshi hisoblanar ekan. Tanadagi ohakni eritadi, yallig'lanishni quritadi. Shu tomoqdagi balg'amni yengillashtiradi. Qovuq buyrakdagi toshlarni tushishiga juda katta yordam beradi.